Kuchlaring ko'p sanlarni. Kerakli fizikani oldilaring. Тренировка qilmagan odam, sport tushunmaydigan odam bitib tursalaring, jag'in sindirib qo'yasanlar. Tushundilaringmi? Sanlar u ko'chada urushish, anti bir-birini urush запрет. Har doim aytganmiz. Ko'chada urushib yurgan odamni сразу haydab yuboraman man. Kimdir eshitib qolsam, ko'chada maktabdami, yosh bolalarmi, kattalarmi, farqi yo'q. Kim to'polon qilib ko'chada urushib yuradimi, сразу haydab yuboraman. U menga unaqa chiqoq bolalar kerak emas, ko'chada to'polon qilib yuradigan bolalar. Tushundilaringmi? Hammaga tegishli. Kattalar ham, kichkinalar ham. Mana kuchingni chiqaradigan kun. Chiqar kuchingni. Раз bu yerda kuchingni chiqara olmasa, ko'chada anta to'polon qilib yursang, u chiqosan. Desan nimaga? Mana bitta kuchingni ko'rsata olmay, anta birovlarga kuchingni ko'rsatib yurasan. Kuchingni ko'rsatadigan kun mana kun. 3 kun bir-biring bilan sola sol. Ana shu kuchingni ko'rsatmashdi bir-biringga. Ana shuni masalan ko'raman. Tushundinglarmi? Bugun тренировка lar tugadi. Hammaga yaxshi настрой, hali kechib qo'l oyoq ishlaysizlar. Фут, bandaj, mandaj hamma narsani olinglar. Tushundinglar?